Bu yayın gapdan xabaring var mı? Yayın gap juda ham ko'p. Qaysi birini aytyapsan? Bo'limimizga yangi boshliq tayinlashibdi. Yangi boshliq? Xo'sh, kimni tayinlashibdi? Ana shuni aniq bila olmayapman-da. Sen gapni mohiyatini tushunmayapsan, og'ayna. Gapni nozik tomoni shundaki, bo'limimizni o'zidan kimnidir bizga boshliq qilib tayinlashganmish. O'zimizdan degin? O'zimizdan. Xo'sh, o'zimizdan bo'lsa, kim deb o'ylayapsan, ha? Bilmadim, kimligini. Menimcha, Meliyevni tayinlashsa kerak. İcatkar adam, ondan ki devari gazetelerde ket-be-ket makalları çıkıp duradı. Badi havaskarlık togaragida ham aktif katlaşadı. Ovozi ham yomon emas. Yok, Meliyev bo'lishi mumkin emas. Bilasan mı, ondan haligi bo'lmaydi da. Nimaga bo'lmaydi, nimaga? Bilasan mı, Meliyevda ciddilik yetişmeydi. Ovozim bor deb duch kelgan joyda haligi ashqaytaveradi. To'g'ri aytasan. Bu gapingda ham jon bor. Menimcha shu Shokirovni tayinlashadi. Shokirov yosh, kelajagi porloq. Yaqinda kandidatlik imtihonini ham a'lo baholarga topshirdi. Undan keyin udda bir ro'y yigit. Og'zingni ko'pirtirib Shokirov maqtashingni qara. Shokirov sen u tomonlarni bilsang, men bu tomonlarni bilaman qayin. Xo'sh, nima deganing? U tomonlari, bu tomonlari deganing nima degani? Gap shu yerda qolsin og'ayin. Boshliqni qabulxonasida o'tiradigan sekretar qiz bilan xiringlashib yurishini aniq bilaman. O'g'ay? Undan tashqari, boshlig'imiz Mullayevni o'zlari shaxsan tanbeh berganlarni guvoh bo'lganman. Bu gap meni ham qulog'imga chalinganday bo'ldi. Topdim. Xaltayevni tayinlashadi. Sub senga. Odam qurganda kelib-kelib o'sha Xaltayev tayinlashadimi? Bo'lim boshlig'iga. Nima bo'pti? Xaltayev senga yoqmasligi mumkin. Lekin Xaltayevni o'ziga yarashadigan tomonlari, undan keyin boshliqqa yaqin joylari ham bor. Bo'ldi, jar Xaltayevni maqtab olding. Go'y Xaltayevni bilmaydigan deb gapiryapsan. O'tgan yilgi voqea yodingdami? Majlisda hammani qop-qora qilib o'zlari silliqqina oppoq bo'lib chiqib ketganlar. Bu gapingda ham jon bor. Xo'sh, seningcha kimni tayinlashadi? Bilasanmi og'ayni? Bo'limimizda pichoq qilinadigan faqat ikki kishi qoldik. Sen-u men. Men o'z-o'zidan ma'lumki bo'lmayman. Chunki maishat yaxshi ko'radigan odamman. Demak, faqat sen qolyapsan. Sen ishga o'z vaqtida borasan, o'z vaqtida qaytasan. Hech kimni tanqid qilmaysan. Buni ustiga algi sekretar qiz bilan ham xiringlashmaysan. Lekin baribir bo'lim boshlig'ligi bo'lishingga nimadir yetishmaydi senda ham og'ayni. Nima desam ekan algi salobatmi, saxovatmi? Jaydarsan. Bo'pti. Kimni tayinlashsa tayinlashsin. Direktorimiz Mullayev kadrlarni o'zlari yaxshi tanlaydilar. Yaqinda men bir narsaga iqror bo'ldim. Xo'sh, nimaga? Direktorimiz kichkina o'g'ilchalarini musiqa maktabiga o'qishga joylatganlarida. Xo'sh, shu o'g'lim tajribadiroq, obro'liroq o'qituvchidan ta'lim olsa yaxshi bo'lardi, deb mendan iltimos qilib qoldilar. O'sha o'qituvchi, obro'li o'qituvchi bizni rafiqamiz bo'ladilar-da. Labay, bu boshlig'imiz Mullayevning o'g'illari rafiqasi qo'lda ta'lim oladilar. Xuddi shunday. Fikringizga to'liq qo'shilaman, Sodiqjon. To'liq qo'shilaman. Tatacha Salixich, soat 15 ga hamma bo'lim boshlarini to'playaptilar. Kechikmay kirarkansiz. Xo'p bo'ladi. Xush ko'rdik, Sodiqjon Salixich. Xush ko'rdik.